في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز أبونا تلارمز uzoq tanaffusdan keyin bugun 4-chi darsimizni Alloh izni bilan alhamdulillah boshladik. Barcha-barchangizga chiroyli duo tilaklaringiz uchun chin ko'ngildan oilaviy minnatdormiz va kattakon rahmat. Alloh barchamizni tilak va orzu niyatlarimiz amalga oshirsin. Bemorlarimiz, xastalarimizga Allohning o'zi shifo bersin, shifoi komil ato qilsin. İnşallah dersimizin başlayımız. Ağabey billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. As-salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahabihi ecma'in. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdatan min lisani yefqahu qavli. Amma ba'd. Bugünkü 4. dersimiz madde tabi'i. Madde tabi'i deganimiz asos degani. Bugun bundan keyingi darslarimiz bizda mad darslardan boshlaymiz. Demakki, madde tabi'i bizda asos bo'lgani uchun boshqa madlar bu madde tabi'ining ustiga quriladi. Shuning uchun mad tabi'i asos deyiladi. Ekranda ko'rib turganingiz mad tabi'ining ta'rifi va misoli buni yozib olamiz. Madde tabi'i asos degan. Qachon harf maddan keyin sababkor mad kelmasa, madde tabi'i bo'ladi. Misolini yozib olamiz. Ammo buning martabasi bir alif miqdori mad bo'ladi. Demak, bizda qolgan madlar 4ta, 5ta, 6ta tortilsa, madde tabi'i bizda tabiiy holda mad tortiladi. U bir alif miqdori degan, ya'ni bitta cho'zamiz. Uzun cho'zmaymiz, bitta alif miqdori cho'zamiz. Misolimizda keltirganidek, birinchi misolimiz bu yerda tawwaba. Tawwaba bizda bu yerda qayerda madde tabi'i keldi? Demak, biz alif harfi bizda mad harflardan biri edi. Alif harfi bu yerda bizda harakatsiz bo'lib keldi. Agar biz to'xtaydigan bo'lsak, alif harakatsiz bo'ladi. Shunda keyin biz buni mad harfligini bilishimiz uchun oldingi harfning harakasiga qaraymiz degandik o'tgan darslarimizda. Demak, alifga oldingi harfi fatha bo'lsa, demak bu bizda mad harfidan bo'lib va biz buni madde tabi'i qilamiz. Demak, bizda alif bu yerda to'xtaganimizda harakatsiz bo'lib kelib, oldingi harfi fatha bo'lib keldi. Fatha tanvin bo'lib keldi. Agar biz buni o'tib ketsak, tanvinda o'qiymiz. Agar to'xtaganimizda bu bizda madde tabi'i bo'ladi. Endi biz buni qanday o'qiymiz va nechta tortamiz? Tawwaba bitta. Bir alif miqdorini cho'zamiz. Agar alifni o'qimasdan ba degan paytimizda biz ba bilan ba ni farqi bor. Demak, bu bizda madde tabi'i bo'ladi. Madde tabi'imiz qanday ekan? Demak, harf madlar kelgan paytida, harakasi bo'lib kelgan paytida oldingi harfni harakasiga qarab biz alif yoki vav yoki ya harflarini madde tabi'i qilib o'qiymiz. Demak, tawwaba. Ikkinchi misolimiz bizda abada. Agar biz o'tib ketadigan bo'lsak, bu yerda ham tawwaban deymiz. Demak, bizda alif mad o'qilmaydi. Tawwaban o'qiladi. Agar to'xtaganimizda bu bizda madde tabi'i bo'ladi. Tawwaba bo'ladi. Bir alif miqdori cho'zamiz. Buni tawwaba deb o'qib olsak, bu xato. Demak, biz tawwaba deb o'qiymiz. Abada o'tib ketsak abadan bo'ladi. Agar to'xtaganimizda qaraymiz, bizda alif harakatsiz bo'lib keldi va oldingi harfi dal harfi bizda fatha bo'lib kelgani uchun bizda bu yerda ham madde tabi'i bo'ladi. Demak, biz buni yana bir alif miqdori cho'zamiz. Abada. Abada. Demak, qanday cho'zarkamiz? Bir alif miqdori abada. Agar o'tib ketsak, abadan o'qiymiz.
Bu yerde yine üçüncü misalımız dünya. Bu yerde bizde qayırda mad tabii, bizde yine alif. Mad tabii geldi. Yine alif harfi hareketsiz bulup, oldingi harfi ya harfimiz fetha bulup gelgen için biz bunu bir alif miqdori mad tartamiz ve mad tabii qilamiz. Dünya. Dünya. İnni ahafu. Ahafu. Demek bizde ahafu sözde madde tabiye bizde qayırda ha harfi de bizde madde tabiye. Nega? Bizde bir arada alif mad harfidan alif harakasiz bo'lib kelib oldingi harfning harakasi fatha bo'ldi. Demek biz bunu madde tabiye o'qiymiz. Demek bizde inni ahofu da bizde ahofu sözüde madde tabiayı bor ekan. Biz qayerda madde tabiayı qilamiz dedik. Ahofu. Demek biz bir alif miqdor. Yani bir alif miqdor deganimiz bir barmog'imizni ko'tarishchalik degani. Yani inni ahofu. Inni ahofu. Inni ahofu. Ahofu. Masalan, xo desek, xo deymiz. Lekin biz xo deyapmiz. Demak, bizda madde tabiiy axofu. Inni axofu. Bu yerda bizda vav harfiga, vav mad harfiga misol keltirilgan. Tubu ilalloh. Demak, bizda vav harfi harakatsiz bo'lib kelib, oldingi harfi dommali bo'lsa, demak bizda mad tabiiy bo'ladi. Vav harfi bizda mad bo'lishi uchun oldingi harfining harakasi domma bo'lishi kerak edi degandik o'tgan darsimizda. Demakki, bu yerda bizda mad tabiiy tu. Tu. Bizda tu ni biz mad tabiiy qilamiz. Nimaga? Chunki bizda madde tabiiy harf mad harflardan vav kelib oldingi harfning harakasi domma bo'lib kelganda biz buni bir alif miqdori cho'zamiz xuddi qolgan misollar kabi tu tubu tubu. Demak bizda bu kalimadagi mad tabiiyimiz bizda tu. Demak biz bu yerda ko'p ham cho'zib yubormaymiz, kam ham cho'zib yubormaymiz. Bir alif miqdori cho'zamiz. Tubu ilalloh. Tubu ilalloh. Bizda bu yerda, bu yerda bizda boshqa hukm, uni keyingi darslarimizda olamiz. Demak bizda tu madde tabiiy. Bizda inni axofu da xo bizda madde tabiiy. Dünyada bizde ya maddebi. Tu. Yani bizde bir adı tavvaba da ba bizde maddebi. Abada da bizde da bizde maddebi. Bugünkü dersimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, bugün biz maddebi'ni aldık. Maddebi'ye bizde asos degan dedik. Demek qolgan matlar bu maddebi'nin üstüge kuriladigan matlar ekan. Ularning miqdorlari 4'te bo'lishi mumkin. 6'te bo'lishi mumkin. Lekin madde tabiiy bizde bitta alif miqdori dedik. Biz onu ko'p cho'zib yubormaymiz. Xato bo'ladi. Biz bunu bir alif miqdori cho'zamiz. Tawwaba. Abada. Dunya, inni akhafu, tubu ilallah, tubu ilallah. Demek bugünkü dersimiz madde tabiiydi. Bugünkü dersimiz şundan ibaret. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Agar tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Men qo'ldan kelgancha keyingi darsda yana tushuntirib ketishga harakat qilamiz. Har bir darsni yozib olganingizlar yaxshi. Yozib olganingiz yaxshi, chunki keyinchalik sizga Qur'on o'qiyotganda esingizdan chiqib ketmaydi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin, takrorlashingiz mumkin. Yozib olganingizni biz madde tabiiyini tushundik. Juda oson.
juda ham tushunarli bo'ldi deb umid qilaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Allohga amonat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.